Assalomu alaykum, futbol ixlosmandlari, e'tiboringiz markazida futbol dunyosi hamda dunyo futbolida ro'y bergan eng so'nggi yangiliklar bilan Real Futbol Kanada. Ayni paytda mana shu roligimizga like bosayotgan barcha obunachilarimizga yana bir bor o'z minnatdorchiligimni bildirib qolaman. Ekran oldiga yaxshilab joylashib oling, like bosishni unutmang. Bugungi dasturimizni boshladik. Real Madrid Azarning minimal narxini belgiladi. Madridning Real klubi yaran himoyachi Eden Azarning minimal narxini belgiladi. U 40 million eurodan boshlanadi. Eden Azar 2019-yilda Real Madridga ko'chib o'tdi, biroq kutilgan o'yinni ko'rsatmadi. Futbolchi muntazam ravishda jarohat olib, atiga 65 ta o'yinda maydonga tushib, 6 gol urdi va 10 ta golli uzatmani amalga oshirdi. 31 yoshli belgiyali futbolchiga Angliyaning Chelsea, Arsenal va Newcastle klublari da'vogarlik qilmoqda. Dybala faoliyatini La Liga bo'lsa, Paulo Dybala faoliyatini La Ligada davom ettirishi mumkin. Kataloniyaning Mundo Deportivo nashri xabari ko'ra, Barcelona Argentina milliy jamoasi hujumchi atrofidagi vaziyatni diqqat bilan kuzatmoqda. Ko'k qoronliklar yozgi transferlar onasi vaqtida asosan erkin agentlarni jamoaga taklif qilmoqchi. Erling Holland uchun kurashda Real, Manchester City va PSG klublari jiddiy raqobat olib bormoqda. Blaugrana esa yozda bitta top hujumchi olishni maqsad qilgan. Avvalroq 29 yoshli futbolchiga Atletico'dan ham jiddiy qiziqish borligi aytilgandi. Shuningdek, Inter va Manchester United ham hujumchiga shartnoma taklif qilishga tayyor. Ma'lumot uchun Dybala joriy mavsum Kex Esnora safida barcha musobaqalarda 29 ta uchrashuvda ishtirok etib, 13 ta gol va 6 ta assist muallifiga aylandi. Eslatib o'tamiz, kommentariyada yozilgan omad silkasi orqali o'z omadingizni sinab ko'ring. Real Foot sehrli so'zini kiritib, 100 dollargacha bonusga ega bo'ling. Real Football sizga omad tilaydi. Milan Zlatanga yangi shartnoma taklif qilmoqda. Milan hujumchisi Zlatan Ibrahimovich jamoa bilan shartnomasini uzaytirishi mumkin. Nikolas Kiryani yoki Rossonerilar 40 yoshli futbolchiga 2,5 million euro maosh ko'zda tutilgan 1 yillik shartnoma taklif qilishga tayyor. Maoshdan tashqari shvetsiyalik futbolchi ijobiy statistika uchun bonuslar ham olishi mumkin. Futbolchi ushbu shartnomadagi maoshga rozi bo'lmasligi mumkin, sababi uning amaldagi shartnomasidagi ish haqqi 7 million euro hisoblanadi. Ma'lumot uchun Zlatan joriy mavsum A-seriyada 18 ta uchrashuvda maydonga tushib, 8 ta gol va 2 ta assist muallifiga aylandi. Ispaniyadan kuchli insight Lewandowski Barcelonaga o'tishni istamoqda. Bavariya hujumchisi Robert Lewandowski yozda jamoani tark etib Barcelona a'zosiga aylanishi mumkin. Bu haqda Diario Sport xabar tarqatdi. Manbaga ko'ra, polshalik futbolchi yangi jamoada o'zini sinab ko'rish uchun vaqt keldi deb hisoblamoqda. Barcelona 33 yoshli futbolchiga 4 yillik shartnoma taklif qilishga tayyor. Eslatamiz, Robertning Bavariya bilan shartnomasi 2023-yilning yozida yakuniga yetadi. Myunxenliklar hozircha unga yangi shartnoma taklif qilishmadi. Suares nega joriy mavsum yaxshi o'ynay olmayotgani sababini aytdi. Madridning Atletico klubining Uruguaylik hujumchisi Luis Suares jurnalistlarga bu mavsum o'zi kutgan darajada o'ynamaganini aytdi. Suares o'tgan mavsumda ham uning juda yaxshi o'ynagani, ammo bu mavsumda vaziyat teskari ekanligini aytdi. Luisning ta'kidlashicha, hozir u kutilganidan kamroq o'ynayapti, bu esa uning formasiga salbiy ta'sir o'tkazmoqda. Hujumchi aynan shu sababdan Uruguay terma jamoasi safida tez-tez o'ynashni xohlashini qo'shimcha qildi. Joriy mavsumda Luis Suares Ispaniya chempionatida 28 o'yin o'tkazib, 9 gol va 2 ta golli uzatmaga mualliflik qilgan. Dembele va Barcelona kelishib oldimi? Asnashir jurnalisti Javier Matallanas Usmon Dembele Barcelona bilan 2 yillik shartnoma borasida kelishib olgani haqida xabar tarqatdi. Uning fikriga ko'ra, Dembele yozda Barcelonada qoladi. Matallasning ta'kidlashicha, bunga bir nechta manbalar mavjud. Ko'p faktlar Usmon va Barcelona rahbariyati murosaga kelganiga ishora qiladi. Dembele oldin ham yangi shartnoma imzolash tarafdori bo'lgan, biroq futbolchining agentlari juda katta maosh talab qilgan edi. Yanvar oyidagi mojarodan so'ng futbolchi tarkibga qaytdi va sifatli o'yin namoyish qila boshladi. Cavani super taklif oldi. Cristiano Ronaldo Manchester Unitedga kelgandan keyin asosiy vaqtini zaxirada o'tkazayotgan Edinson Cavani yozda erkin agent sifatida boshqa jamoaga ko'chib o'tadi. Uruguaylik hujumchi manchesterliklar bilan hamkorlikni uzaytirmaslikka qaror qilgan.
Gazeta dello Sport nashrining xabar berishicha, Italiya chempionligini himoya qilayotgan Inter Romelu Lukaku ketgandan keyin ko'p gol uradigan hujumchiga ehtiyoj sezmoqda. Bundan tashqari Inter katta maosh olib, kam foyda keltirayotgan Alexis Sanchez bilan xayrlashishga tayyorlanmoqda. Milanliklar kelasi mavsum oldidan hujumdagi bo'shliqni Edinson Cavani'ni qo'shib olish orqali to'ldirmoqchi. Tajribali hujumchi joriy mavsumda 14 ta uchrashuvda maydonga tushib, 2 ta gol urdi va 1 ta golli pas oshirdi. Bugun sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan futbol yangiliklarimiz shulardan iborat edi. Video qiziqarli bo'lsa, like bosishni unutmang, kanalimizga albatta obuna bo'ling. Xayr, salomat bo'ling.